Prends ma pièce. توبه پروردگارا بر روز دخراگن بو قرد خراگن الهی شکر برادر کلیس رامز ها بر آزادلیک کلیس فضل دمن برلوز شمردم من یا علاقه تومن چکامس شبون قرگن کلی توش قطنگا کلی گو چلگاو توش قنگا Salomlar olsun va aziz ko'ruvchilar. Bugun biz Balonsli bir sohasiga yaylov tomonida Toshqoton deyishgan. Mana shunday bir shikor chiqib kelganmiz. Ko'p juda ham qor ham ko'p ekan, osmondan ham qor yog'adi. Endi bu yerda Toshqotonda tushqon bor ekan, shishik bor ekan, kelik bor ekan, apparatda bir to'plik ekan. Hazır olup bizim faydalanıyoruz.